IELTS imtihoniga tayyorgarlik ko'rayotgan vaqtingizda kun tartibingiz qanaqa bo'lgan? Ko'pi bilan 3 oy sarflagan bo'lsam kerak. Jarayondan maza qilgan ekansizda. Qanday qilib ular bir kunda 2 soat, 3 soat gapirishi mumkin? O'sha partnyoriga ham ko'p narsa bog'liq bo'lib qoladi-da. Masalan, So that's why it didn't even feel like practicing. We just used to make it very funny. 2 soatdan to'xtamasdan praktika qilish uchun nima qilish kerak? Social mediani limit qo'yish kerak. keyingisi menimcha do'stlar bilan vaqt o'tkazish. Mana shu 8 olish uchun nimalardan voz kechishga to'g'ri keldi? U ham kulishni boshladi va nihoyat Sizni yomon ko'rmaydi, sizga qanaqa shaxsiy adovat yo'q, chunki tanimaydi sizni. ozroq qiyinchilik bo'lsa, bu degani bo'ldi, to'xtatish kerak. O'tmishga qaytib qo'yganingizda nima narsani o'zgartirgan bo'landingiz? I'm a nurse. Qatnashgansizmi? Borini gapiraveringlar. Agar zerikali bo'lsa, zerikali. Menimcha yaxshi bo'ladi, ozgina ichib qarang bo'lish kerak edi. Masalan, 50 million yig'ilganda o'pishi, men 10 million berib qo'yishim, men vijdonimga to'g'ri kelmaydi, chunki dars bu yoqda o'tayotgan bo'ladi asosan. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Mana bugun biz podkast tashkil qilamiz ikkita shogirdim bilan birga. Ikkita shogirdim yaqinda IELTS imtihonidan aynan speaking qismidan 8 natijani qo'lga kiritgan va bugun o'shalardan qanday qilib speakingdan 8 olganligi haqida gaplashamiz. Undan tashqari exam experience haqida gaplashamiz va oxirida fire up questions ham bo'lib o'tadi. Men hozir ikkita shogirdimni ham qisqacha tanishtiraman. Yo Kamola bo'ladilar, bu Shahrizoda bo'ladilar. Birinchi Kamola, sizdan savol so'ramoqchiman. O'zingizni qisqacha tanishtirsangiz. Okay, my name is Kamala. My surname is Khurramba. I'm 17 years old and I've been working as a teacher for 2 years. I am a school student currently. Perfect. Siz ingliz tilida gapirasiz? Yeah. Polniysdami? O'zbekcha? Yeah, it's up to you. Whichever language you like, you can choose it. Xo'p, Shahrizoda, o'zingiz ham qisqacha tanishtirsangiz. My full name is Halima Shahrizoda. I'm a sophomore at Uzbekistan State World Languages University. So currently I'm just a student. Zo'r, endi o'zimni tanishtirayim. Xo'p, bugun kelinglar, sizlardan bir qancha savol so'rayman. Birinchi bo'lib IELTS imtihoniga qanday tayyorgarlik ko'rganinglar? Bu juda ko'pchilikka qiziq bo'lsa kerak. Shahrizoda, sizdan boshlaymiz. Mana shu IELTS imtihoniga tayyorgarlik ko'rayotgan vaqtingizda kun tartibingiz qanaqa bo'lgan? Masalan, ertalabdan kechki vaqtgacha qanaqa tartibda kuningizni shakllantirgansiz? IELTS imtihonida tayyorlangunimcha birinchi bilimlarni, inputni yig'ib olganman. Undan keyin IELTS imtihoniga tayyorlanishga o'zi juda ham kam vaqt sarflaganman. Masalan, 2 oy yo ko'pi bilan 3 oy har bitta IELTS topshirish o'zi 3 marta topshirganman. O'shanda har bittasiga ko'pi bilan 3 oy sarflagan bo'lsam kerak. Kun tartibimga keladigan bo'lsak, ertalab birinchi bo'lib writing qilishga harakat qilardim, chunki ko'pchilik biladi, writing baribir qiyinroq. O'sha narsani bitta essay yozish, bitta report yozish bu odat bo'lib qolgandi. Undan keyin o'sha kunim boshlanadi, o'quv markaziga borish. Undan keyin o'quv markazidan keyin universitetim bor. Universitetning orasida tanaffuslarda listening bilan reading qilganman. Unda ham 1 soat, 1,5 soat vaqt olardi. Keyingisi o'sha hamma universitet darslarini tugatganimdan keyin partnyorlarim bo'lgan. Ular bilan speaking qilib, siz onlayn kursida qatnashganman. Oxirida speaking qilgansiz shunda, to'g'rimi? Shunaqa. Avetdan keyin. Kechga. Endi bir kunda qancha vaqt speakingga vaqt ajratgansiz? Eng kamida bo'lmay qoldi deganda ham 2 soat vaqtim ketgan. O'rtacha qanaqa? Mana kamida 2 soat. Ko'pi bilan 7 soat ham bo'lishi mumkin. Chunki partnyorlarim ko'p bo'lgan. Har bittasi bilan baribir eng kamida 1 soatdan shug'ullanishga harakat qilib, lekin bu narsa masalan 6 soat yoki 7 soat ketdi degan bilan bu narsa qanaqadir charchatadigan narsa emasda. Masalan, enjoy qilganingiz uchun hech qanaqa og'irligi yo'q. Maza qilib gapirib, o'sha partnyorlar bilan har xil savollar berib tayyorlanganmiz. Jarayondan maza qilgan ekansizda. Savolim eng kamida 2 soat ekan. Eng ko'pida 5-6 soat ekan. Siz o'ziga muhit yaratgansiz, lekin savolga javob bermaysiz. O'rtacha qancha? Shunda 3-4 soat bo'ladimi? 3-4 soat. Demak, bir kunda mana keling o'rtacha 3 soat deydigan bo'lsak ham, siz уже menimcha bir kunda 3 soat gapirgan inson уже ingliz tilida o'ylashni, fikrlashni boshlaydi, avtomatik ravishda, to'g'rimi? Tush ko'rayotganda Tush ham ko'rib olish mumkin. Xuddi shu savolni Kamol sizga ham bermoqchiman. Faqatgina boshqacharoq qilibdi, shuni davom bo'lib ketadi. O'quvchilar, juda ko'p o'quvchilar qiynaladi bir kunda 2 soat, 3 soat gapirishga. Erinib qolishi mumkin. Masalan, gapirmoqchi bo'lsa, bir marta gapiradi-da,
o'zi qoniqmaydi javobidan, keyin qilaman deb esdan chiqib qoladi yoki men uchun emas ekan deydi yoki shuncha yildan beri o'rganyapman, hali ham gapira olmayman deydi. Endi sizga savolim, mana shunga qanday yechim qilsa bo'ladi? Qanday qilib ular muhit yaratib, qanday qilib ular bir kunda 2 soat, 3 soat gapirishi mumkin? Personal experiencedan kelib chiqib gapiradigan bo'lsam, o'zimiz biza avval partnyorimiz bilan praktik qiladigan paytimiz 40 minut 1 soat orasida faqat dedicated practice qilardikda, speaking part 1, part 2, part 3 hammasini cover qilib olardik. O'zimizga belgilab olgan topiklarni tugatgandan keyin the girls thing, we just gossip in English, you know, and we used to make the process very fun. So that's why it didn't even feel like practicing. We just used to make it very funny. O'shanaqa qilib uzoqroq gapirsa bo'ladi-da. Shahrizoda, siz nima deysiz? Nima qilsa ular, masalan, 30 kun deylik, umuman olganda o'ziga deadline qo'ydi. Men 30 kunda har kuni 2 soatdan praktis qilishim kerak. Nima qilsa har kuni 2 soat praktis qila oladi? 30 kun davomida bir kun ham tanaffus qilmasdan. U masalan partnyori bilan praktis qilmoqchi bo'lsa, o'sha partnyoriga ham ko'p narsa bog'liq bo'lib qoladi-da. Masalan, u o'zini tanlagan partnyori energiyaga boy bo'lib, undab tursa, motivatsiya berib tursa, keling speaking qilaylik deb tursa, baribir charchab turgan bo'lsangiz ham, partnyorim-ku, u kishiga va'da berganman-ku deb baribir o'shanda motivatsiya bo'ladi. Masalan, davomiy qilish mumkin. Undan tashqari, agar maqsadi aniq bo'lsa, speakingda natural gapirmoqchiman yoki qaysidir skorni olmoqchi bo'lganlar bor. Har xil maqsad bilan o'qishadi-yu. Mana shu vaqtda o'zini maqsadi ham partnyorini roli muhim bo'ladi. O'sha siz aytgan gapga nima? Begona odam bilan partnyor bo'lsa, ozgina uyalib, belgilagan vaqtiga masalan ertalabga qo'ysa, 6 ga turib qilamiz degan payt ertalabga qo'ysa, o'sha belgilagan vaqtiga begona odamga tura olmadi, uxlab qoldim deyishga ozgina uyaladi. Lekin boshqa payt ham kechqurun ham любой payt. O'shanda uyalganidan ozgina begona odamdan. Qarangda, mana bitta narsa bor-da. Ko'pchilik aslida muhimligini biladi. Masalan, til o'rganish muhim, ularning kelajagi uchun muhim. Biladi, bir kunda 2 soat speaking practice qilish kerak, lekin qilmaydi-da. Buni asosiy yana bitta sabablardan biri o'sha dangasalik bo'lishi mumkin yoki motivation yetishmasligi mumkin. Men juda ko'p o'quvchilarni bilaman, tajribadan aytyapman, 5 kun o'qiydi-da, keyin tashlab qo'yadi. Yoki 6 kun o'qiydi-da, keyin to'xtatib qo'yadi. O'rtada tanaffus bo'lib qoladi. Shuni consistencyni, doimiylikni ushlash uchun qanday qilib dangasalikdan chiqib ketsa bo'ladi? Nima qilsa ular doimiy practice qilish mumkin? Sizlar aytdinglar, mana speaking partner bo'lish kerak va speaking partneri energetic person bo'lish kerak deyapsizlar. Ya'ni energiyaga boy, kayfiyat ulashadigan inson bo'lish kerak deyapsizlar. Undan tashqari mana dangasalikni yengish uchun, kun tartib qo'yish uchun, muhit yaratish uchun, umuman olganda bir kunda har doim, mana 30 kun davomida deylik, har doim 2 soatdan to'xtamasdan practice qilish uchun nima qilish kerak? Qanday dangasalikdan chiqib ketsa bo'ladi? Social media limit qo'yish kerak. Social mediaga Instagram, TikTok, вообще kirib ketadigan platformalariga limit qo'yish kerak. Masalan, Instagramiga 30 minut kiraman, bo'ldi, o'shani ko'rib, o'zimni istoriya qo'ymoqchi bo'lsam, post qilib chiqib ketaman deb Instagramiga yarim soat limit qilib, keyin o'chib qo'yadigan. Siz shunaqa qilganmisiz? Yes. Qanaqa bo'lgan? Har xil o'zi applar bor. Sizga daily limit qo'yib beradigan, telefoningizda ishlatishga ham, maxsus bir platformalarni ishlatishga ham. O'shalardan foydalansadagina chalg'itayotgan narsa ko'pincha social media. Hozir o'sha social mediaga limit qo'ya olsa, zerikkanidan ham dars qiladi-da. Keyin darsga qarasa qiziq narsalar bo'ladi. Masalan, reading, listening, umuman speaking ham har bittasini qilayotgan payti tushunib qilsa o'sha narsani qiziqadi. Boyaga internetda topayotgan ma'lumotini ham kitobni ichida ham bo'ladi. Masalan, readinglarda qanday scientific artiklar bo'ladi-yu, o'shalardan qiziqish topadi. Shuning uchun social mediani limit qilish kerak. Shahrizoda, nima deysiz? Men qo'shilaman gaplariga. Social media vaqtimizni o'g'irlayapti. Agar o'zimiz vaqtimizni ketkazayotganini tushunib, restriction qo'ysak, zerigandan keyin bo'ldi o'qish kerakligini tushunib yetib. To'g'ri, men o'zi men kursda ham aytaman-da, chunki deganda masalan 1 oyda 300 ta, 350 ta, bu oyda rekord qo'yamiz, 500 ga yaqinlashamiz. Ayniqsa Shahrizoda, siz natijangizdan keyin Shahrizodaning natijasi shunaqa chiqdi. Chiqqandan keyin hamma kurs so'rash boshlayapti. Men ham o'zi sotuv ochish niyat yo'q. Keyin to'xta, imkoniyatdan foydalanaman dedim-da, sotuv ochdim. Bir kunda 200 ta bola yozilganda. Shahrizoda, siz sababli o'sha har doim kursga 300 dan ko'proq o'quvchi yoziladi. Menda mas'uliyat katta-da.
masalan komandada jamoa ishlaydi, 20 ta atrofida o'qituvchi ishlaydi. Ularning vazifasi mock test tashkil qilish, lekin baribir ham katta mas'uliyat o'zimda-da, chunki asosiy pulni o'zim olyapman. Mas'uliyat o'zimda. Ularni vaqtini qadrlayman-da. Nima qilsam yaxshi bo'ladi. Ko'p marta aytganman, birinchi o'rinda ilm olishdan oldin inson o'zini kun tartibini isloh qilish kerak deb o'ylayman-da. Kun tartibini to'g'ri qo'yib olish kerak-da. Qarayman, nima vaqtingiz ketkazyapti? Social media ham davaydi uni yo'qotish kerak. O'shani birinchi o'rinda kun tartib to'g'rilamasa, masalan, kimda sleep disorders bor-da. Ya'ni uyquda nimadir tartibsizlik bor. Ya'ni productivity, performance ga juda katta ta'sir qiladi-da. Menda shunaqa muammo bo'lganda, uyquda muammo bo'lyapti. Kech uxlayapman, ertalab tura olmayman, turganimda kun yarim o'tib ketgan, kun bevaraka bo'lib ketadi. Shuning uchun ham birinchi o'rinda inson o'zini kun tartibini isloh qilib olish kerak deb o'ylayman. Bo'ldi, endi keyingi mavzuga o'tamiz. Sizlarga savol shuki, Shahrizod, sizdan ketamiz. Mana siz IELTS na speaking qismida 8 oldingiz. Overall ham 8 chiqdi adashmasam. Mana shu 8 olish uchun nimalardan voz kechishga to'g'ri keldi? Nimalarni sacrifice qildingiz? Boya aytib o'tganimizdek social media. Menda shunaqa mindset bo'lgan. Baribir mana shu ko'radigan narsalarim hech qayerga ketib qolmaydi. Agar mana shu imtihonimdan o'tsam ham, xuddi shu narsalar turadi. Keyin agar o'shandan keyin masalan bitta maqsadimga erishdimmi, undan keyin o'sha ishimni davom ettirsam bo'ladi degan narsa bo'lganda o'zimda mindset shakllantirganman. Birinchisi social media. Qanaqadir cringe videolar, boshqa narsalarni ko'rib vaqtimni o'tkazmaganman. Keyingisi menimcha do'stlar bilan vaqt o'tkazish. Umuman ulardan uzoqlashganman deya olmayman, baribir lekin gaplashib turish, ularga yordam bo'lsa, shunaqa narsalarda ozroq masofa bo'lgan baribir. Xohlaysizmi yo'qmi? Demak, social mediadan tiyilgansiz, ikkinchisi ham o'yin kulgudan voz kechgansiz vaqtinchalik. Uni hozir kechib turibsiz, lekin IELTS natijasi chiqqandan keyin endi qilsangiz bo'ladi, to'g'rimi? Endi ko'chaga chiqib aylanib. Mana shunaqa mindset bo'lgan. Shuning uchun erkin bo'lganman. Mana shu 2 oy bo'ldi, keyin hamma narsani qiladigan keyingi ishlarim o'zimga bog'liq bo'lib qoladi deb o'ylaganman. Kamola, nimadan voz kechgansiz? Nimani sacrifice qilgansiz? Aytib o'tgan gaplarda menda ham xuddi shunday friend circle-larga qo'shilmay qo'yganman, ma'lum bir muddatga faqat. Siz nerd deb o'ylamaganmi? Yo'q, I'm a nerd. O'zi shunaqa o'ylashadi. IELTS tayyorlanaman, 3 oy friendlarga qo'shilmay turaman, endi bitta ikkita joyga deyman, to'y-poyga bormay turaman deyman. O'shanaqa bo'ladi. Undan orqasidan keyin SAT topshirgim kelib qoladi. SAT ga tayyorlanish uchun shunaqa qilaman. Ular o'zi sen qo'shilmay qo'ygansan shunaqa deyishadi. Lekin examdan free paytlarim I'm a party animal. Yeah, I go there. O'zim voz kechishim kerak bo'lgan muhim narsa, men o'zim hobbilarim. Menga kitob o'qish juda ham yoqadi, fiction kitoblarni, lekin fiction kitob unchalik ham readingga juda ham passage'larni ishlaganchalik yordam bermaydi. Shuning uchun fiction kitobimni yig'ishtirib qo'yib, reading passagega e'tibor qaratganman. Masalan, I had a hobby of knitting. O'shani yig'ishtirib qo'yib, boshqa narsalar qilib. Lekin hozir I do my hobbies, I practice them. Bir xil o'ylaydi, til o'rganish qiyin deb o'ylaydi. Ko'pchilikda shu narsa shakllangan. Undan tashqari ham til o'rganishga kelganda hamma narsadan voz kechish kerak. Social mediaga kirmaslik kerak, do'stlar bilan aylanmaslik kerak. Biz uni nazarda tutmayapmiz aslida. Ya'ni limit qo'yish kerak, reasonable limit bo'lish kerak-da. O'zbekchasi qanaqa bo'ladi? Me'yordagi limit bo'lish kerak-da. Umuman voz kechib faqat nerd bo'lib qolish kerak demoqchi emasmiz-da. Lekin masalan, menda o'zimda shaxsiy experience mana bunaqa bo'lgan. O'zim ko'p gapirib yurardim. Birinchidan band bo'lganman va o'zim gapirib yuradim. Hattoki bilasizmi, naushnik taqib gapirib yuradim, ko'chada gapirib yuradim. Odamlar o'tib ketardi. Ular o'ziga o'zi gapiradi. Nima deb o'ylaydi, to'g'rimi? Shunaqa. O'sha narsalarni ham accept qila olish kerak deb o'ylayman-da. Chunki mana shu ham aslida sacrifice-da. Bir xil uyaladi-ku. Aslida jamoatda gapirish, begona insonga gapirish, shunaqa ba'zan cringe narsalarni ham qilib turish, menimcha odamni more sociable qiladi deb o'ylayman. Zo'r, endi kelinglar. Yana bitta qiziqarli mavzuni ochaman. Bu exam experience haqida. Kimdan boshlaymiz? Shahrizoda, sizdan ketamiz. Birinchisiga qanaqa examlar tushgan va imtihon jarayonida qanaqa muhim voqealar bo'lgan? CDI topshirganman. Ya'ni imtihonim Zoomda, ham asosiy imtihonim ham kompyuterda bo'lgan. Ertalab main examga kirib chiqaman. Shu 3 ta sectionimdan ko'nglim to'lgan, qanaqadir confidence bo'lgan. Keyin
kunning ikkinchi qismida speaking exam bo'lishi kerak edi. Keyin borganman. Hammasi zo'r edi. Confidence ham pikda edi. Keyin xonaga kirdim. Xonaga kirganda ham uncha payqamadim. Keyin shunday ekranga qarasam, Indian examiner like I was like no way. Chunki bunda sabab bor edi. Ikkita partnyorim imtihonga kirgan. Ularni levelini men yaxshi bilardim-da. Keyin ular kutgan natijani skorni ko'rib bermagan. Keyin qanaqadir frustration, qanaqadir qo'rquv bo'lganman-da boshida. Keyin imtihon boshlandi. Imtihonda oldin ajizni ko'rsating dedi inglizchada. Ko'rsatdim. Ko'rsatganimcha rasmimni imzomni barmog'im bilan cover qilib olgan ekanman. Keyin kulib o'zidan-o'zi. Men birinchi tushunmadim nima bo'ldi. Invigilator yonida turgandi. O'shani cover qilibsiz dedi. Usurdimda keyin examinerdan uzr so'radim. Keyin hammasi zo'r boshlanib ketdi. U ham kulishni boshladi va nihoyat part 1 savollari boshlandi. Part 1 savollari o'zi qisqa bo'lishi kerak edi, lekin bu darajada shunday savol beradi, gapiraman, bitta gap yetadi. Bunda ham shunaqa bo'ldi. Part 1da ham, keyin part 2da muammo bo'lmadi, chunki 2 minut o'zim gapirishim kerak. Undan keyin part 3da savollar o'ta ham murakkab edi. Nimada thought provoking questions bo'lgani uchun ozgina o'ylashingiz kerak. Buni masalan g'oyada muammo bo'lgani yo'q, lekin baribir examiner gapingizni bo'lib qo'yganda qanaqadir odam disappointed bo'ladi. Bu narsani lekin yashirishga harakat qildim. Agar bundan xafa bo'ladigan bo'lsam, baribir kayfiyatimga yomon ta'sir qiladi, konsentratsiyam yo'qoladi dedim. I just take it easy. Keyin shu test tugadi. Har xilcha savollar berdi. Part 3da bir-biriga bog'liq, boshida specific, keyin general. Qarang, bizda masalan mock imtihon tashkil qilinadi, o'quvchilar mock imtihonga topshiradi, lekin mock imtihon jarayonida bizdagi ustozlar baribir ular examiner emasda, ular masalan 7,5-8 olgan o'qituvchilar, ular o'zini bilimidan kelib chiqib ball qo'yadi, lekin mock imtihonni tashkil qilayotgan vaqtda ular haqiqiy imtihonni atmosferasini baribir yaratib bera olmaydi. Ya'ni 100% yaratib bera olmaydi. 70 bo'lishi mumkin, 80% yarata oladi. Bizdagilar faqat savolni o'qiydi, xatoyingizni yozib ketaveradi. Savolni o'qiydi, xatoyingizni yozib ketaveradi, to'g'rimi? Lekin real examda sizda berayotgan javobingizdan kelib turib savol yasaydi. Keyin esa gapingiz bo'lib qo'yishi mumkin va why deb ham so'rash mumkin. Shu narsaga o'quvchilar qanday qilib o'zini tayyorlashi mumkin? Masalan, siz o'sha atmosferada tushib qoldingiz, vaziyatdan eplagansiz, chiqib ketgansiz, language kuchli bo'lgani uchun. Lekin darajasi pastroq o'quvchilar bo'lib qolsa-da, masalan, 6 lik kandidat kirdi, ular bu vaziyatdan qanday chiqib ketishi mumkin? O'zi umuman leveli necha bo'lishidan qat'iy nazar, u narsa odamni qo'rqitib qo'yishi mumkin, lekin bu narsani shunchaki oddiy qabul qilish kerak. Chunki examiner ularni judge qilayotgani yo'q. Nima javob bersa ham, bu narsa masalan to'xtatib qo'yaptimi, bu javob yoqmaganlikdan yoki boshqa narsadan emas. Ularga vaqt berilgan. Mana shu vaqtda ular mana shu examni tugatib, o'sha o'quvchini skorini qo'yish kerak. Mana shu narsani mindset qilib, o'ziga shunaqa tushuncha hosil qilsa, bundan tashqari mocklar boshqa joylarda, masalan, o'quv markazlarida ham bo'ladi. Ular menimcha yangi savol qo'shadi javobingizga. Menimcha o'shalarga ham borib ko'rish mumkin, agar o'ziga confidence leveli pastroq bo'lganlar bor, introvert odamlar bo'ladi, anxiety'si kuchlilar bo'ladi. Shunchaki o'rganish uchun, atmosferaga moslashish uchun ko'proq practice qilsa yoki ko'proq shunaqa mock examlarga qatnashsa, menimcha muammo bo'lmaydi. Balki o'qituvchini o'ziga aytish kerak. Men masalan mock imtihonga qatnashayotgan vaqtimda berayotgan javobimdan kelib turib savol yasang. Kerakli joylarda why deb so'rang. Ba'zan gapim bo'lib keyingi savolga o'tib keting. What if this happens? What about this? How about this deb masalan bunaqa bo'lsa-chi, bunaqa bo'lganda-chi deb balki o'shani o'zi o'qituvchidan talab qilish mumkin. Keyin yana bitta narsani aytdingiz, examinerlar bizni yomon ko'radi deb o'ylab qoladi-da. Masalan, siz gapingiz bo'lib qo'yapti, siz eshitmayapti oxirigacha, keyingi savolga o'tib ketyapti. O'quvchilarda hissiyot paydo bo'ladi, yo xayolda nimadir paydo bo'ladi, aytadiki, examinerga o'ta yoqmayapman-da, shu keyingi savolga o'tib ketyapti dedi. Aslida-ku bilmaydi, examiner ularni tanimaydi. Nima deysiz? Oddiy kandidatsiz, hamma qatori sizni yomon ko'rmaydi, sizga qanaqa shaxsiy adovat yo'q, chunki tanimaydi sizda. Shunda noto'g'ri tushunmaslik, men shu fikringizga qo'shilaman. Sizda endi exam experience qanaqa bo'lgan? Sizda examiningizni ham bilaman. Teskarisi bo'lgan u kishining experience-ini. Speaking examda examiner menga Bekzod Mirahmedov tushgan.
exam roomga kirsam, qarasam, Bekzod Mirahmedov turibdi. Xursand bo'lib ketgan. Assalomu alaykum dedim. O'zbekcha assalomu alaykum dedim. Chunki avvaldan sizlar qilgan podkastlaringizni ko'rganman, YouTube'da videolarini ko'rganman. Keyin kirdim, shunaqa dedim. Dedim, keyin inglizcha salom berib, IDlarimni tekshirib hammasi bo'ldi. Turing, bir minut. Siz assalomu alaykum dedingiz, o'sha vaqt Bekzod aka inglizcha javob qaytardimi? Inglizcha javob qaytardi. O'sha yerda ozgina o'ylagandim, qon tushirib qo'ydim shekilli deb. Keyin IDlarimni tekshirib, speakingni boshladik. Part 1da teachers, part 1, part 2 hammasi davom etdi. Javoblarimni to'liq eshitib, to'xtatmadilar. To'xtatganlari yo'q. Lekin part 3da bir martagina to'xtatdilar, unda ham yordam berish uchun bitta savolni noto'g'ri tushunga qo'yganman. Completely different narsaga va teskarisiga javob berib ketayotgan bo'lganman-da. Off topic bo'lib ketayotganda shunday to'xtatdi degani o'sha savolni sal paraphrase qilib aytib o'rgandilar. Shuning uchun exam experience menda juda ham yaxshi bo'lgan, chunki supportive bo'lgan examiner Bekzod Mirahmedov. Qarang, supportive bo'lgan, positive, keyin energiya bilan gapirganmi? Masalan, bir xil ekzamenerlar bor, ruchka o'ynatib o'tirar ekan. Masalan, Timni shunaqa deyapti-da. Sizda eshitmayotganda ruchka o'ynab turar ekan yoki derazaga qarab turar ekan. Buni men bitta o'quvchidan eshitganman, ko'p o'quvchilardan eshitganman-da. Ba'zi ekzamenerlar juda jiddiy bo'ladi, tabiatan jiddiy bo'lishi mumkin. Seems unfriendly, but in reality they're not. Prosto unfriendly ko'rinadi-da, lekin aslida siz yomon ko'rmaydi. Sizga demak pozitiv bo'lgan, supportive bo'lgan ekzamener tushgan. Oldingi topshirganlaringizda, masalan, jiddiyroq bo'lgan, kayfiyat yo'qdek tuyulgan ekzamener tushmaganmi? Birinchi marta topshirganimda ham Patan salom, siz o'zingiz mock olgan paytingiz 7:30, 8 deb turgan paytingizda o'sha payt kirganman, 7 olib chiqqanman. Speaking 7 chiqqan, overall 7:30 chiqqan. Shunday qarayapman, hamma overall 7:30 tabriklayapti. Men speaking nima uchun 7 deb yig'lab yotibman. O'sha chunki examinerim Zoomda tushgandi, ovozda muammolar bo'lgan, Zoomda topshirganman, ovozda muammolar bo'lgan. Keyin hayajonlanganimdan body language ishlata olmaganman. Shunda ozgina muammo bo'lgan. Qarang mana. Siz jamoada ham ishlagansiz-da? Keling shunga ham ozgina to'xtalib ketsak, mana meni speaking kursimda birinchi o'qigansiz, IELTS olgansiz, keyin jamoaga qo'shilgansiz. Bizni jamoada homework checker bo'lib, keyin mock examiner bo'lib ham ishlagansiz-da. Jamoada ishladingiz, keyin oradan ancha vaqt o'tdi, topshirdingiz, keyin 8 chiqdi sizda, to'g'rimi? Shu mock imtihonlar sizga yordam berdimi? O'zi masalan o'quvchilardan mock imtihon olisham yoki uni foydasi yo'qmidi? Foydasi bor, of course, chunki Polish ingliz tilida feedback. Qanaqasi? Siz gapirasiz? Feedback berish qismimiz bor-ku bizda. Masalan, o'quvchi bir 10 minutlar gapiradigan bo'lsa, bizda taxminan 5 minut, 4 minut o'tirsa, biz feedback beramiz-ku. Faqat ingliz tilida. O'sha feedback qismini faqat ingliz tilida berardim men. Shuning uchun masalan o'quvchi faqat bitta narsada xato qilmaydi-da. Bitta o'quvchi bunda xato qiladi, bittasi boshqada xato qiladi. Shuning uchun ikki xil xatoni ikki xil tushuntirishingiz kerak-ku. O'shaning uchun language rivojlanib ketgan o'sha paytam deb o'ylayman. You killed two birds with one stone, to'g'rimi? Exactly. To'g'ri, ham ish bo'lgan, ham til o'rganish bo'lgan ekanda. Oylikda yarmi qaytarib berasiz. Chunki o'qigan ekansiz, deydi. Xo'p, mana o'quvchilar mock imtihon topshiradi. Nima xatolarga yo'l qo'yadi? Ko'p o'quvchilarni bilaman, mock imtihonga qayta topshiradi-da, lekin xatosini ustida ishlamaydi. Faqat practice o'zi ham bo'lmaydi-ku. Masalan, sizni aytaylik $10,000 pulingiz bor-da. Siz sanadingiz $10,000 chiqdi. Yana sanasangiz $10,000 chiqadi. 10 marta sanasangiz ham o'sha miqdor. Faqat to'g'ri practice qilishning foydasi bor, lekin xatoni ustida ham ishlash kerak-ku. Shunda o'quvchilar nima qilsa maksimal foyda oladi mock imtihonlardan. O'sha hozir o'zingiz aytganingizdek, o'quvchilarda eng ko'p qiladigan xatosi o'sha mock topshirib, qayta mock topshiradi, umuman xatosini ustida ishlamaydi. Umuman xatosini ustida ishlamaydi. O'sha payt shuning uchun menga examim yaqin, maslahat bering deb o'quvchilar so'rashadi mock davomida. O'sha payt aytardim, men sizga hozir xatoingizni aytyapmanmi? Examingiz rostdan ham yaqin bo'lsa, ertadan bo'layotgan bo'lsa, o'sha paytlari bo'ladigan bo'lsa, lichkamga mana shu so'zlarni DMga tashlab qo'ying, to'g'ri pronunciation. Masalan, mana shu so'zlarni siz xato pronounce qilgansiz. Endi shuni to'g'ri pronunciationni menga tashlab qo'ying, to'g'rimi, xatomni tekshirib beraman derdim. Bu bilan o'quvchilarni yana xatosini ustida ishlashga urj qilardim-da. Chunki o'quvchilarning eng katta xatosi qayta mock topshiradi, xatoni ustida ishlamaydi. Undan keyin ba'zi bir o'quvchilarda, masalan, 5,5, 6 aytganingizdek
o'quvchilarda part 1 gapiradi, part 2 ni ham bir amallab o'tadidagina, part 3 ga kelgan payti ustoz men gapira olmayman dedi-da. O'sha joyi bor. Lekin o'sha narsani qilmaslikka iloji boricha gapirishga harakat qilish kerak. Qanaqa bo'lsa ham o'zini tushuntirishga harakat qilish kerak-da. Ozgina grammatika xato qilsa ham, ozgina pronunciation xato qilsa ham, umuman gapirmagandan ko'ra o'ziga practice o'ziga yaxshi bo'ladi. Chunki hozir u xato qilib gapirsa, o'sha mock ekzamenlarda xatosini aytadi, bilib oladi, keyingi safar qilmaydi o'sha xatoni. O'sha gapirmay qo'yishi bu yaxshi narsa emas lekin. Shahrizodan bitta gap esimga tushib ketdi. O'tgan safar voice chat qilganimizda menga boshqa savollar beringlar, qiyin savollar beringlar deganda, chunki hamma mavzuni tugatib qo'ygansiz, hammasini tugatib qo'ygansizda, undan keyin esa sizga endi challenge kerakda, notanish mavzularda o'zi sinab ko'rmoqchisiz. Bu endi high level studentsni mindsetida, lower level students menga osonroq savol tushsa ekan deydi, to'g'rimi? Sizda esa qiyin savol berilsa, men o'zim sinab ko'ray. Chunki bilasiz, IELTS imtihoniga kirgan vaqtingizda speaking part 3 da siz 1000 assessment tugatganingiz bilan baram notanish topib tushadi. Chunki u joyda sizning berayotgan javobingizdan kelib turib savol yasaydi ekzamener, to'g'rimi? Shuning uchun ham siz tayyorgarlik ko'rganingiz foydasi yo'q. Speaking part 3 da faqatgina siz haqiqatan ham ingliz tilida gaplasha olasizmi yo'qmi? Haqiqatan ham ingliz tilida siz boyagi mulohaza qila olasizmi, fikrlay olasizmi? O'shani tekshiradi-da. Ayniqsa high level students bo'lsangiz. Endi mana shu speaking part 3 da o'quvchilar ham to'ppa-to'g'ri aytdingiz, boyagi to'xtatib qo'ymaslik kerak-da, o'zini sinab ko'rish kerak. Mayli, birinchi marta gapirsin, jim bo'lib qolsin. Umuman idea kelmas. Yana gapirsa ikkinchi marta yana bo'lib qolsin, mayli. Zato sekin-sekin vaqt o'tishi bilan notanish mavzularga ham gapirish qobiliyati sekin shakllanadi, bo'ladi. Xo'p, sizga o'sha savol bermoqchi emasman, keyingisiga o'tamiz. Bu mavzuga ko'p to'xtaldik. Qarang, mana endi sizga savol, ikkalangizda ham overall 8, speaking 8, to'g'rimi? Shahrizoda, siz mana overall 8 oldingiz. Speaking 8 chiqdi. What's next? 9. You aiming for 9. Xudo xohlasa, niyatim bor, lekin yaqin orada emas. Baribir odam masalan 8 ga yetishimdan oldin ham, shu 8 natijaga erishgandan oldin ham his qilish bo'ladi, men mana shu leveldagi kandidatman degan. Lekin men hozir aniq his qilaman, o'zimni levelim qanaqaligini bilib turaman-da. Qachonki men o'sha tayyorligimni his qilsam topshiraman. Lekin yaqin endi IELTS topshirib bo'ldim. Undan keyin menimcha shu IELTS sohasida juda ham ko'p narsalar, masalan speakingdan yoki boshqa skilllardan ham juda ko'p narsa o'rgandim. Bu narsani iloji boricha ko'pchilikka ulashmoqchiman yaqinda. Shu teaching sohasida o'zimni yaqin yillarda sinab ko'rmoqchiman. Online, offline? Iloji bo'lsa kelasi ham. Yashamaysiz lekin unda. Nasib bo'lsa birga hamkorlik qilmoqchimiz o'zi, to'g'rimi? Listening, readingdan kurs ochamiz, speaking ham bo'ladi. Xo'p, endi sizga xuddi shu savol, what's next? Уже mana 8, speaking 8. Endi masalan ko'pchilikning orzusi-ku 8 olish, to'g'rimi? 8 olgandan keyin kimdir masalan 7 orzusi, 7 oladi, 8 oladi. Undan keyin kimdir aytadi chet elga ketaman dedi. Kimdir mana shu sohani egallayman dedi. Sizda nima? What's next? I'm going to take a gap year and work on my SAT. I've got a current band score of 1410 from the SAT. Wow. And I am done with IELTS, I think. I'm done. You're not going to take IELTS, right? But if I feel like I am a band 9 candidate, like she said, like you're going to feel the level that you are at. If I feel like I am a band 9 student candidate in the future, I might retake the exam. But for now, I'm not going to study so hard so that I can get a band 9. I'm going to just focus on my math and SAT so that I can get into prestigious universities next year, like Harvard maybe. Wow. Kamala, I've got a question, like for both of you. What's the point of taking the test again to get a 9? It's a prestige, it's a privilege to have a 9, you're going to prove that you know the language, because a lot of people, your 8 shows that you know English very well. Yeah, but I'm teaching right now offline. I'm an offline teacher, and a lot of students nowadays just come to me
like at a grammar level, A1 or B1 level, and say I'm going to get an 8, get a 9. And that's why they look for a teacher that have a high score, I think. So it'll be like a challenge for me as well. Okay. What about you? What's the point of taking the test again to get a 9? I think whenever you feel ready and whenever you have a potential to get the maximum score, you can, like, it can be it can give a sense of satisfaction. You get a 9, it's a kind of another level of feeling, satisfaction. Yeah, probably in the next years, hopefully in the foreseeable future, I would definitely try to like update my score into the next level. Agar bilimingiz bo'lib tursa, masalan 9 olishingizga ishonsangiz, nimaga topshirmasligingiz kerak? Shahrizoda, you know what? Look, I know everybody wants to get a 9 in speaking. You know, it's great. It feels great. It gives you another level of feeling, as you said. But, you know, it takes dedication. It takes a lot of time. It takes a lot of effort. It's not easy to get a 9, right? You may get lucky, but you may not also. The chance that you have to get a 9 is low, because unless you put a lot of effort, that's my point of view. Why should you spend a lot of time to get a 9? Because you already got an 8, right? Overall 8, speaking 8. So I think it's enough to begin your career. Yeah, I'm not saying like I have to get a 9 right now or in the next month. I'm like satisfied with my current result. It's an 8, and I think it's enough, just as you said, to start my career, maybe teaching. Like I actually don't want to put a lot of effort just to get a 9, because when I start like working or teaching, like as a speaking teacher or maybe an IELTS teacher, I can feel the real English atmosphere with lots of students, maybe my colleagues, and then like naturally my score can get improved by that. In that case, I disagree. Really? Yeah, because you know, I've been teaching English for a long time, like for 4 years maybe, but my speaking is still 8, right? I haven't improved my speaking skill by teaching English. I think it takes effort. Like just teaching doesn't help you sometimes. Have you watched the video of Tim, the official IELTS examiner? He talked about this, right? He talked about it. If your teacher has a band 8 in overall or in speak, I mean, generally band 8 is more than enough to teach. Yes. Yeah, it is more than enough to teach. Teacher. Yeah, you're a wonderful teacher. It's I've enough. also watched now it. You need to focus on other stuff, like maybe teaching skills, maybe instead of like, you shouldn't learn English for the sake of learning. You should learn English for the sake of teaching. That's the point. So, okay, let's move on to another topic. Keyingi mavzuga o'tamiz. Qaranglar, bitta fire up questions qilaylik, keyin ketaveramiz. Kimdan boshlaymiz? English version, Uzbek version? You ask. English version, right? Okay. Okay, faqat short, qisqaroq javob qaytarasiz. Keyin esa off the top of your head, without thinking too much. So, hozir biz fire up questions qilamiz. Birinchi savol: are you a morning person or a night owl? I'm a morning person. Coffee or tea? I am a coffee addict. Addict? Yeah, addict, definitely. okay. I drink 2 cups of coffee every day. That's an addiction now, I think. Okay. What's your favorite book of all time? My favorite book? I like reading fantasy, and my favorite, and also I like classic. I'm in 2 minds right now. Like, what's the name of the book, like in terms of fantasy? Crime and Punishment by Dostoevsky. Okay. It's a great level of stress, but I like it. What about movies? Movies, I like the movie called, what was the name? Enola Holmes. It's the main topic in this movie is feminism, and I love this movie. It's a very controversial topic in Yeah, the Western countries, feminism, right? If you could travel anywhere in the world, where would you choose?
I would choose Singapore. Singapore. Yeah, Singapore because of its nature. Like they've got high-rise buildings and they've got plants on top of that, and it's Wow. amazing. Okay. What one thing you wouldn't live without? Item. Thing. Could be someone maybe. Uh, No, not someone. Okay. A thing. okay. An object maybe. An object. I would say my phone. Yeah, because I use it to work, to study, to entertain myself. Yeah, that makes sense. I think a lot of people wouldn't live without their phones. They're phone addicted right now. Yeah. So, what's your favorite way of spending time? I just like being alone and spending time by reading books and also watching my favorite movie. But also, I'm also very comfortable with people who are my very close friends or my family members. I can just sit there and have a chit chat with them. That's my favorite thing. Okay. If you could have dinner with a historical figure, who would you go for? Oh my God. Should I say Hitler? No, I'm afraid, seriously. I would probably say Alisher Navai. He was a very rich and knowledgeable person. And I'm so interested in mother tongue and literature as well. That's why I would choose him. Okay. And the last question, are you more of a cat person or a dog person? Oh, I hate both. Neither one. I hate both of them because I'm allergic to fur. So I hate animals. Oh, okay. Thank you. Уже tugadi. Rahmat. Endi siz bilan faqat bunisi o'zbek tilida ekan. Qarang, ichida bir ikkita shaxsiy savollar ham bor, lekin not too personal. I think it's okay to talk about it. 10 ta savol taxlaganman. Siz ham qisqaroq, lo'ndaroq qilasiz. Boylik yoki do'stlik? Do'stlik. Rostini ayting. Do'stlik. Rostini aytyapti. Mana bunaqa men chiqib qolgan edi-yu. 1000 ta do'sting bo'lsa, boy bo'lsa hammasidan 10 mingdan olsang boy bo'lasan deganda. Yeah, exactly. Men bir kuni kanalda sal qisqacha aytib ketaman. Kanalda nima qo'ydimda, sevgimi, boylikmi yoki do'stlikmi, boylikmi deb savol tashlaganimda 60% boylik tanlaganda o'sha qiziq bo'lgan. Do'stlik nimada haqiqiy do'st bo'lsa, do'stlik. O'zbekistonda o'qishlik yoki chet elda o'qishlik? O'zim O'zbekistonda o'qiyman, lekin chet elda o'qishni xohlayman. It's a dream, right? Yeah, it's true. Matematika yoki ingliz tili? Ingliz tili mani asosiy majorim, lekin matematikaga ham qiziqaman. 5 7. 6 7. 42. 11 12. I don't know. 132 mi? 42. Totib turing, necha dedim? 142 Hozir hisoblab ko'ramiz. 11 kara 42, 142. 132 ekan. Matematika. Manda hazillashdim. Matematika, ingliz tilida. Biz o'qituvchilarimiz ikkita ekan dedi. Shaharda yashash yoki qishloqda yashash? Shaharda. Shaharda yashashmi? Hayotda pul hamma narsani hal qiladimi? Bugungi kunda asosiy qismini hal qilishi mumkin, lekin to'liqligicha emas. Siz uchun onlayn ta'lim yoki offlayn ta'lim ko'proq effektiv? Qaysi biri? Menimcha onlayn ta'lim, chunki asosiy bilimni onlayn ta'limda olganman. Bundan tashqari offlaynga ham borganman, unda faqat practice bo'lgan. Ikkalasi ham samarali, lekin men ko'proq onlayn ta'limda, masalan, speakingimni, asosiy speakingimni o'stirish uchun onlayn ta'limda. O'quvchini o'ziga bog'liq bo'lsa kerak, ko'proq. Xo'p, ko'p gapirishlik yoki kam gapirishlik? Ko'p gapirishlik. Ko'p gapirishni ko'rasizmi? Bugun nimagadir kam gapirib. Bolalikka, o'tmishga qaytib qo'yganingizda nima narsani o'zgartirgan bo'landingiz? Bitta nimani o'zgartirgan bo'landingiz? Bolalik emas, maktab davrimda ko'proq til o'rgangan bo'lardim. Chunki hozir ham imkoniyatim bor. Baribir o'sha maktabda o'qib yurganimda ko'proq til o'rgansam, hozir masalan poliglot bo'lishim mumkin edi deyman. Yaxshi. Qarang, hayotda nima sizga ko'proq motivatsiya beradi? Ertalab turib o'sha
hayotda oldinga ketishga-da, oldinga harakatlanishga, oldinga olg'a borishga sizga nima motivatsiya beradi? Manimcha bu ota-onamni menga bo'lgan ishonchlari. Chunki ular har qanaqa masalan yangilik bilan har doim nimadir yangi gap bilan kelaman, yangilik bilan boraman. O'shanda hech qachon yo'q deyishmaydi, qo'llab-quvvatlashadi. Shu odamlar menga ishonib turibdimi? Bo'ldi, men ham o'shanga qarab harakat qilishim kerak. Mana shu bitadi. Muvaffaqiyat kalitini bitta so'z bilan ifodalang desam, nima degan bo'lardingiz? Consistency. Bir xil javob qaytardik. Zo'r. Ana endi bitta qiziq savol bermoqchiman. O'zim uchun ham qiziq bu narsa. What's the best way of learning English? Or what's the fastest way of learning English? Kamol, sizdan ketamiz. The fastest way, if we're just talking about general English, we have to just focus on the building up grammar and everything. But if we're talking about IELTS, it's a long-term process, and students shouldn't just necessarily focus solely on the IELTS. They have to watch some movies in English and read some books in English just to chill their minds, you know? Because if you get obsessed with IELTS and if you're doing IELTS non-stop, it's going to just get very boring one day and you're going to quit it, right? Instead of quitting, you can just watch some interesting things in English, and it's gonna help you learn English better and faster. And also putting the settings of a simple phone into English is going to help a lot. Yeah. Yeah. Like, you mean like overall creating a real English atmosphere, right? What about you? What would you say? I'm on the same page with her as I think immersion is really important after reaching the same some level. For example, if you have basic understanding of grammar and vocab, and then you can easily focus on immersion, like watching different kinds of your favorite movies, or for example, if you're a sport fan, you can just watch matches in English. It can be really cool. And I think immersion is the fastest way of learning English. You cannot even notice, it just happens. You can get improved. You cannot see improvement, but others start seeing it, and when they just say "Oh, your speaking is cool. How did you do that?" And then you realize, "Oh, I see the improvement now." Okay, let me speak in English then. The question is, what's the best way? And also the second one is, what's the fastest way, right? So when it comes to the fastest way of learning English, I would say analyzing your own mistakes and working on them. You need to eliminate your own problems first. Because when you know where you're making mistakes, what mistakes you're making, then you're very likely to make great progress. That's the answer for the fastest way of learning English. And for the best way of learning English, I would say a lot of people say that you need to create English atmosphere, exposure is the most important thing when it comes to learning English. Yeah, this is true. But again, my answer would be the same. First of all, you need to eliminate your own problems. You need to identify your problems, and then you need to work on them. Because as I said before, just counting money is not enough, because the result will be the same, right? You need to do something. You need to find out your mistakes, eliminate them, and move on. That's my answer. Online ta'limda, asosan Telegram kanallarda qaysi ustozlarni kuzatib borasiz? You. Muntazam ravishda. You. And Dilshodbek Ravshan for writing. I just analyze his reports and his essays. Behzodbek Mirahmedov. A lot of Niners. And Mukhtasar English. Yeah. I think, those are pretty much it. Asosan sabab nima ularni kuzatisizga? I just follow each channel for one positive aspect of it. I constantly look at your channel and I get something to improve in my speaking.
But when it comes to Mr. Dilshod Ravshanov, I just look at his channel and I can find tons of information about writing. Writing, yes. Right? So I just follow him for this. And when it comes to Mukhtasar English, I can find a lot of general English tips so that I can teach those things to my students as well. And I get a lot of experience from all of the three channels too. Taxminan nechta kanal bor? Masalan, Telegramingizda siz ustozlarga follow qilgan. It's a lot, like 6 or 7. 6ta 7ta bu ko'p emas. Oh no, it's not a lot. O'quvchilarda maxshi ko'pda. Sizda mana sabab bor ekan. Har bitta kanalni kuzatasiz, qaysidir sababga ko'ra. Siz qaysi kanallarga a'zosiz va nimaga ularni kuzatasiz o'zi? Kuzatadigan kanallarim birinchisi bu Diyarbek IELTS. Chunki o'sha imtihongacha kuzatganman. Undan keyin ham kuzataman. Qanaqa questionlar tushyapti, masalan writingni practice qilguncha ko'pincha u kishidan topik olganman, o'shanga qarab yozganman. Keyin Muhammad Ali, Alisher, Pos ularda writingda juda ham ko'p narsa o'rgansa bo'ladi. Sample answerlari bor. Bekzod Mirahmedov bilmadim, qanaqadir u kishiga admire qilaman. O'sha kanalni kuzatisham qanaqadir yangi narsa o'rganish uchun kuzataman. Sizni kanalingiz albatta speaking uchun. Speaking tipslar, qanaqadir lug'at, vocab, quiz. Aldamang. Berasizku? 20talik maslahatingiz bormi? 20talik tips yozib chiqqansiz. Your voice. Audio message. Yeah, audio messages. Eshitganmisizlar sizlar? 15 or 20, why Men not? eshitganman. Hammasini eshitganmiz. Seryozni. O'shani borku oldin tashlaganman, endi tashlagim kelmay qolgan. Qandaydir hayotdan xafaman. Nimani gapirganman. Speakingga kirganda shu bo'lsa zo'r mahsulot bo'lganda, zo'r kontent bo'lgan, lekin sal energiya bilan gapirmaganman-da. Lekin mana shu tipslar, pronunciation challengelar eng zo'r joyi. Nechta kanalda borsiz? 10 tachalar chiqib qolsa kerak. 10. O'shani ham kuzatadiganlarim sanoqli. Vaqti nima deydi? Men o'zimda ham to'g'risini aytaman, mana shu turibman, mana qarang, sanayman hozir o'zimda. Qaysi kanallar kuzataman? Birinchisi bu yerda Abror Rahmatullayev, Zafar Sobitov, keyin Ulug'bek Davlatov, Ozodbek Botiraliyev, Sirojiddin, Bekzod Mirahmedov, Dilshodbek Ravshanov, Lingua Barno, Abdurazzoq Xanov. Bo'ldi. Menda ham borsa 10 ta 12 tada. Ya'ni o'zimga muhim bo'lgan kanallarni kuzatib boraman. Ya'ni sabab bor-da menda ham. Lekin o'quvchilarda men to'g'risini aytaman, fakt bu juda ko'p kanallarda bor. Masalan, 80% o'quvchilar juda ko'p kanallarga bor, lekin nima kuzatayotganini bilmaydi. O'sha kanallar ham ko'p vaqt olib qo'yadi deb o'ylayman-da. Nima deb o'ylaysizlar? Onlayn ta'lim keyinchalik rivojlanadimi yoki rivojlanish pastroq bo'ladi deb o'ylaysizlarmi? Men hozir pikda to'g'rimi? Onlayn ta'lim qanaydir har oy o'quvchilar soni ko'payib boryapti, voice chatlarda ham o'quvchilar soni ko'payib boryapti. Keyinchalik qanday bo'ladi deb o'ylaysizlar? Menimcha yaqin orada onlayn ta'lim bundan ham rivojlanishda davom etadi. Chunki masalan offlayn ta'limda kurs narxlari ham ozroq qimmatroq bo'lishi mumkin ba'zilar uchun. Ham birorta chekka joyroqda yashasa, sifatli quality education olish uchun ham masalan birorta joyga ko'chib o'tishi kerak bo'lgan vaziyatlar bo'lishi mumkin. Lekin onlayn ta'lim mana shu muammolarga yechim sifatida bo'lyapti. Hamma onlayn teachingdagi ustozlarning darsini kuzatmaganman, lekin kuzatganlarimda masalan nazorat kuchli, o'zim ham qatnashganlarimda hammasida masalan offlayn ta'limda nima olsa onlaynda ortig'i bilan oladi, chunki har doim aloqada bo'ladi ustozi bilan, kamchiliklarini bemalol aytib to'g'rilasa bo'ladi. Bu sifat oshib boryapti onlayn ta'limni. Masalan, avvalgi yillar bilan taqqoslasak, ancha yaxshi. Masalan, nazorat kuchli, odam ko'p bo'lsa ham ba'zilar o'ylaydi, odam ko'p bo'ladi, keyin nazorat bo'lmaydi, undan ko'ra offlayn yaxshi. To'g'ri, offlayn zo'r, chunki bu biza masalan maktabdan offlayn o'qishga o'rganganmiz, bu narsani inkor qila olmaymiz. Offlayn educationni nimada advanced saytlarni, lekin online educationda ham ancha improvement, yaxshilanish, rivojlanish bo'lyapti. Qarangda, Shahrizoda
siz meni speaking kursimda o'qigansiz, taxminan 6 oymi 7 oy o'qigansiz adashmasam, va men bilaman, o'zim tekshirgan vaqtlarim ko'p bo'lgan, har doim yutgansizda, har doim winner bo'lgansizda. Kamola, siz ham siz ham har doim winner bo'lgansiz, ya'ni kursda ko'proq bepul o'qigansizlarda. Endi mana hozir shuni eshitaman, sizlarni talaffuzinglar dahshat, real menikidan zo'rda. Filiz qaranglar, men sizlarni eshitaman, doim o'zi pronunciationdan test qilardi, yutardinglar. O'shaning uchun men hozir eshitib turman, boshqalar ham ko'rib turganlar tasdiqlashi mumkin. Ishoninglar, ingliz tilida vashi chiroyli gapirasiz, zo'r gapirasizlar. Boyagi o'sha talaffuzga bizni speaking kursda ham asosan shunga ko'proq urg'u beramiz va har doim test bilan har doim yutgansizlar. Endi sizlarga savolim shuki, sizlarga o'xshagan o'quvchilar kam. To'g'risini aytaman, kam. Mas'uliyatli bo'lgan, hayotga jiddiy qaraydigan, o'zini bosib olgan, nima qilyapti, nima qilmayapti, hammasini biladigan, qayerga ketyapti, kamda unaqa o'quvchilar. Chunki o'zi nafsi bilan kurashib yurgan o'quvchilar ko'p. Nafsiga yengilayotgan o'quvchilar ko'p. Kun tartibini to'g'rilay olmayotganlar ko'p. Kimdir o'yinlarga berilib ketgan, kimdir uyqusini to'g'rilay olmayapti, kimdirda dangasalik bor. Puli bor, lekin dangasalik bor. Har xil muammoda, lekin sizlar mana shu narsani yengib o'tdinglar-da, nafsni ham yengdinglar, kun tartibni ham to'g'riladinglar va kursga yozilganda men har doim siz yutgansiz. Siz ham har doim yutgansiz. Talaffuzinglar shu uchun ham zo'r deb o'ylayman. Chunki sizlar mas'uliyatlisizlar. Mana homeworklarni ham chin dildan qilgansizlar, mukammal qilgansizlar-da. Menga tashlagansiz, shuning uchun ham musobaqada qatnashib yutgansizlar. Endi sizlarga savol. Qanday qilib bunaqa mas'uliyatli bo'lish mumkin? Qanday qilib uyga vazifani chin yurakdan mehr berib, chiroyli didli qilib, men sizni ko'rganman-da, linklab chiqardingiz, bilasizmi? Hammasini tashardingiz. Eslab qolganman-da, linklab chiqib, chiroyli qilib tashib bergansiz-da. Audiolar juda ko'p. Qanday qilib kursga yozilgandan keyin maksimal foyda olish mumkin? Qanday qilib men shu vazifalarni oxirigacha qilasizlar? Boshqalarni ko'raman, men tan olaman, o'zimni speaking kursim bo'lsa ham maqtamayman. O'quvchilar yozildi, masalan 300 ta o'quvchi yozilsa, oxiriga kelib 100 ta bola qatnashadi. 300 ta yozilgan, birinchi voysat kuni 250 ta qatnashadi, keyin kamayib oxirida 100 ta qoladi. Lekin o'sha oxirigacha borganlarda rezultat bo'ladi. Lekin boshqalar tashab ketaveradi. Nimaga shunaqa? Menimcha ular o'ylasa kerak, masalan ko'radi, masalan moklada har xil leveldagilar baribir bo'ladi. Masalan, meniki 8 chiqsa yoki boshqalarniki 8 chiqsa, o'ylashadi, ular pastroq olishi mumkin. Lekin bu degani biza birinchi mokga kirib, biza 8 olib chiqdik degani emas. Bizani ham pullarimiz bo'lgan, past ball olib chiqqan, birinchi mok topshirgan vaqtlarimni ham eslayman. Mana shu narsani nimada consistency bo'lsa, ular bundan ham yuqori natijaga erisha oladi. Mana shu narsa ozroq qiyinchilik bo'lsa, bu degani bo'ldi, to'xtatish kerak yoki bu IELTS yoki speaking men uchun emas ekan, undan ko'ra boshqa sectionga qarataman degan gaplar ko'p bo'ladi. Oson yo'liga qarashadi, lekin menimcha mana shu narsani to'g'irlash kerak. To'g'ri qiyinchilik bo'ladi, lekin mana shu qiyinchilikdan o'tib olgandan keyin hammasi osonlashib ketadi. Ham ayniqsa bu speakingga bo'ladigan bo'lsa, tilni asosiy ko'rsatib beradigan narsa gapira olish-ku, muloqot-ku. Mana shu uchun agar muloqot bo'lmasa, men 7,5-8 olganman desam, speakingingiz unaqa zo'r bo'lmasa, shunday odamlar qarab, qanaqadir ishonchsizlik bilan qaraydi-da, ham o'zingizdagi confidence ham boshqacha bo'ladi. Menimcha like the purpose of learning English is communication, as you said, right? Aha, siz qanaqa qilib, men shu menga qiziq joyida, men masalan ko'p harakat qilganman o'quvchilarga motivatsiya berishga. Men pul olyapman, halollab olishim kerak deganman-da. Endi men boshida ishoning sal qolgan kasal bo'lib qolishimga asab bo'lib qolganman-da. Nima qilsam o'quvchilar aktivligini ushlayman, nima qilsam men ularni shu homeworkda qildira olaman. Chunki bilaman, homeworkda qilgan o'quvchilar rivojlanish bor. Boshqasida bilmadim-da. Homework qilganda o'sish bo'ladi-da. O'quvchilar kursga yozilma, vazifa qilish kerak bo'ldi. Boshqa gap so'z kerak emas-da. Sizlar qanday qilib chin dildan, astoydil o'qib, homeworklarni chiroyli qilgansizlar? Shu menga qiziq. Yo insonning o'zida bo'lish kerakmi bu narsa? O'zida ham bo'lish kerak, lekin
partnyor topib berardingiz-ku boshida. Masalan, o'sha payt men darajam 5,5 bo'ladigan bo'lsa, 6lik partnyor bilan speaking qilganman birga. Uni o'zi sefr bor edi, multi level bor edi, C1 edi. Men wow deb havas qilardim-da. Keyin u quiz contestsga qatnashaman degan. Undan keyin men ham qatnashaman deganman. Keyin birinchi oyda o'shani yuta olmaganman. Keyin nimaga u yuta oladi? Endi men nima uchun qila olmayman degan narsa bo'lganda. Keyin undan keyinchalik u qiz o'zini IELTS'ni olib topshirib ketgandan keyin ham men o'qib davom etgan paytim boshqa partnerlarim ham bo'lgan paytida quiz contentsga chiqa olmay qolishlik uyat edi-da. Bizda partners group bor edi, bir 4-5 ta odam bo'ladigan bo'lsa, qanaqa qilib quiz contestdan o'ta olmay qolish, dars qilmagansan, uyat, sharmanda, shunaqa, ya'ni ozgina, ya'ni comparison yomon narsa deb qaraladi, lekin healthy comparison ham bo'lishi kerak. Nima uchun bitta odam shu kursga shu pulni to'lab kiradi-da, natija qilib ketadi. Nima uchun men shu pulni to'layman, kiraman, tashlab qo'yaman. O'sha narsa qilayotgan odam ishini men ham qila olaman degan narsa mindset bo'lsa, menimcha yaxshi bo'ladi. Ozgina chiqora ham bo'lish kerak odam. Ya, siz ichingiz qoralik emas, bu healthy comparison bo'lyapti. Haqiqatan ham sog'lom taqqoslov bo'lyapti-da bu yoqda. Sizlarga vahshiy havasim kelyapti, lekin to'g'risi, boyagi yoshlar, yoshlikdan tilga qiziqib, shuncha mas'uliyat bilan o'qib, menimcha ota-onalar ham juda ham faxrlansa kerak. Sizlarni bugun chaqirib, sizlar bilan podkast qilganim o'zimga ham yaxshi bo'ldi. Chunki menda onlayn bo'lgani uchun o'quvchilar bilan yuzma-yuz interaction yo'q-da. Ular bilan o'tirib, ularda qanaqa hissiyot, nima bo'ladi, bilmayman uncha. Endi oxirgi savolim. Qarang, mana o'zim uchun bu rejalashtirilmagan edi o'zi. Men dars jarayonida 6 oymi ko'p o'qigansizlar-da, bilmayman. O'z sanamaganman, ko'p o'qigansizlar-da. Shu zerikish bo'lmaganmi? Masalan, menda bir xil takrorlash darslar bo'lgan bo'lishi mumkin. Undan tashqari bir xil men ovozimni eshitib, bir xil men gapiryapman. Zerikish bo'lib qolmaganmi? Uxlab qolmaganmisizlar yoki darsga kirmay qo'yish vaqtlar bo'lmaganmi? Yo'q. Unaqa bo'lmagan. Birinchi marta o'sha speakingni 7 olgan paytim, 7 olib bo'lganimdan keyin ham voice chatda turgan paytimiz o'sha audioingiz ham bor menda. Misol ko'rsatgansiz, mana Kamola, Parizoda, yana kimlar degansizda, mana darajasi baland necha oydan beri o'qiydi, lekin dars qoldirmay qatnashadi deb biza example ko'rsatgansiz. Chunki baribir esdan chiqish bo'ladi, topic vocabulary berasiz, boshqa narsa provide qilasiz, o'sha payti takrorlash bo'ladi, esimizda qoladi, ishlatishga osonroq bo'ladi ishlatib ketishimizga keyinchalik. Ya'ni masalan siz topic vocabulary bitta topic haqida, masalan bags haqida bir 4-5 ta so'z bildingiz, topic vocabulary is great, and if you're going to use it, like you're going to forget it like after a month. And if you're going to attend the lesson again and re-listen to the audios that you're sending, it's going to stick to your mind. That's why I think it's a must for students to attend all the lessons. Sizda qanaqa bo'lgan? Qanaqa qilib masalan darsim zerikali tuyulib qolmaganmi? Shuncha vaqt qatnashgansizlarmi? Borini gapiraveringlar. Agar zerikali bo'lganmisiz, zerikali. Yo'q, to'g'risini aytaman, men o'tgan yili yozdan beri qatnashaman darsingizda, lekin ko'pchilik ishonmasligi mumkin, lekin shu paytgacha birorta darsingizni o'tkazib o'rganim yo'q. Birortasini. Rostdan. Yo'q. Keyin o'shani isbotlash uchun masalan ba'zida screenshotni ham tashlaylar deb aytardingiz-ku. O'shanda yo'q, yaxshiroq ishonchli bo'lish kerak edi. Boshida screenshot olib, yo'q. Darsda oxirida ham screenshot olardi. Bu narsa faqat screenshot uchun emas, shunchaki aytganlaridek, to'g'ri ba'zi mavzular takrorlanib qolardi, lekin baribir revision bo'lardi. Mana shu narsa esimdan chiqibdi degan. Ayniqsa pronunciationda ham bilaman, qanaqa talaffuz to'g'ri talaffuzini bilaman, lekin baribir hozir mana shu 1 soat yoki 40 daqiqa vaqtda nimadir qilishim mumkin. Masalan, bekorga sarflab waste qilishim mumkin. Shuning uchun uni o'rniga o'sha darsga kirsam, ham energiya bilan dars o'tganingiz uchun Q&A sessionlar bo'lardi, o'quvchilar savol so'rardi. Hammasi it seems really interesting. Wow. Men boshqa joyga ketdim, to'g'ri zo'r-ku, ajib faxrlanib ketaman-da. Qoyillagan. Chunki o'qituvchini masalan ko'p mehnat ketadi-da. Bitta dona dars hali siz bilan hamkorlik qilamiz-ku, dars o'tasiz-ku, to'g'rimi? O'shanda sezasiz qancha mehnat ketishini. Bitta dars tahlashga 3-4 soatdan vaqt ketib qoladi-da. Lekin qoyil zo'r. Shahrizoda, kattakon rahmat kelganingiz uchun. Kamola, sizga ham kattakon rahmat. Bugungi suhbat juda ham zo'r bo'ldi. Rahmat. Menimcha mana shu tugatsak ham bo'ladi.
Uncha zo'r bo'ldi. It was a great experience. Thanks for having us. Aha, rahmat. Buni endi kesib bir 20 ta video chiqadi. Nasib bo'lsa Instagramga ham chiqadi, YouTube'ga ham chiqadi, Telegramga ham chiqadi. Uchta platformaga chiqadi. Inglizcha gapirgan joylarimiz ham bor. Barim yaxshi ko'rib gapirdim ko'raman. Adashdim. Ega sizlar bor-ku. Siz pulingiz 9 chiqamasa kerak-ku. Avtomatda gapiryaptimi? Pulingiz 9 chiqami deyman-da. Balkim shunday bo'lishi kerak. Kamol, siz maqmoqchisiz keyin qayergadir ishlamoqchimisiz? Ishlayapman. Hozir offline ishlayman. Toptiring hozir bitta Kamolga kerak. Natijasi qanaqa bo'lgan? Overall-dagilar? Overall listening 8. Bana şey uyat. Listening 8, reading 8,5, writing 7. Biz Shahrizoda bilan listening reading kurs ochmoqchimiz. To'g'rimi? Shunaqami? Listening reading kurs ochmoqchimiz. Qarang, mana bunaqada nima deydi, komandaga ishga kirsa oylik kamda, lekin men Shahrizodaga 10 million oylik taklif qilaman. Listening bilan reading kurs ochamiz, lekin bu minimum oylik deb o'ylayman. Nimaga? Chunki bu yoq dars o'tadi. Bu yoq dars o'tgandan keyin masalan 200 ta bola yozilsa, qancha bo'ladi? 200 ta bola yozilsa, masalan 50 million yig'ilganda olib kishi, men 10 million berib qo'yishim, men vijdonimga to'g'ri kelmaydi, chunki dars bu yoq o'tayotgan bo'ladi asosan. Shuning uchun ham o'quvchi soniga ham qaraladi. Minimum 10 million dedim-da. Siz bilan nimadir loyiha qilsak bo'lar ekanda. Charos bor elementaryga nimadir qilmaymizmi? Sizda bor-da, ko'ryapman-da, potensial bor-da. Ko'chaga chiqib hali gaplashamiz unda. Bizda tugadi. Kattakon rahmat.